Hamiga salom do'stlar, sizlar bilan Hamma Bob TV kanali. Bugun biz sizlar bilan bir obunachimiz iltimos qilgan ekan. Qanday qilib Telegramda dumaloq video jo'natishda iltimos qilgan ekanlar, ya'ni ko'rganlaringizdek. E'tibor bersalaringiz, Telegramda qanday qilib videoni yoki kliplarni dumaloq tarzda qilsa bo'ladi, shuni ko'rsating agar vaqtingiz bo'lsa. Xo'sh, buni qilish juda oson. Videomizni yangi ko'rayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Va Telegramdagi kanalimizga ham albatta, mana Telegramdagi kanalimiz manzili videoni ostida ham bo'ladi. Birinchi navbatda darsligimizni boshlasak, agar birinchi navbatda Telegramga kiramiz va Telegramga kirganimizdan so'ng misol uchun biz o'zimizga jo'natsak, agar misol tariqasida ko'rganlaringizdek mana shu tugmani bosib tursalaringiz hamda o'zini nimasiga video qilib jo'nata oladi bemalol ko'rayotganlaringizdek. Qisqasi juda oson bu. Keyin apply tugmasini bossalaringiz shu bilan videoni jo'natadi. Mana yana bir marta ko'rsataman, faqat bosib turish kerak. Buni ikki marta bossak, gohida mana audio zapis chiqadi va yana bir marta bossa video zapis bo'ladi va shuni bosib turgan holatda jo'natsa bo'ladi. Qisqasi juda oson bu. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar va kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga rahmat, hammaga omad.